Dünya memleketlerinin siz bilgen u bilmegen acayibatları kala verse, ular doğrusudaki kızıkarlı malumatlarını Turfa alem sizge takdim kılıçta devam etedi. Bugünkü video roligimiz romantika memleket senelgen ve dünyadaki en köp sayyaklarını kabul kıladigen kadimi Fransiya hakkıdaki acayip faktlarga bağışlanadı. Fransiya sharikli ruchkalarni vatani hisoblanadi. Shuningdek, bu mamlakat tarixda sharikli ruchkalarni ommaviy ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan birinchi mamlakat sifatida tanilgan. Lyuksemburgdan keyin Fransiya aholisi kasallikka qarshi preparatlarni eng ko'p iste'mol qilish bo'yicha jahonda 2-chi o'rinda turadi. Fransiya korrupsiya kuchliligi bo'yicha, ya'ni poraxo'rlik bo'yicha, eslab qoling, jahonda 24-chi o'rinda turadi. Fransiya qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishda Yevropada 1-chi o'rinda, jahonda esa 3-chi o'rinda turadi. Uning asosiy qishloq xo'jalik mahsulotlari bular bug'doy, sut mahsulotlari, parranda go'shti, cho'chqa go'shti va qoramol go'shti hisoblanadi. Fransiya dengiz qo'shinlari hisobida jahonda 6-chi o'rinda turadi. Uning dengiz qo'shini tarkibida 42550 ta professional dengizchi va 15000 ta zaxira dengizchi mavjud. Fransiya donorlarni ro'yxatga olish bo'yicha va donorga ehtiyoj bo'yicha jahonda Amerika Qo'shma Shtatlaridan keyin 2-chi o'rinda turadi. Parijdagi Eiffel minorasi barpo etilgandan keyin 41 yil davomida, ya'ni 1930 yilgacha jahondagi eng baland imorat bo'lib turgan. Fransiya armiyasi son jihatdan dunyoda 6-chi o'rinda turadi. Fransiya eng ko'p sayyoh qabul qila oladigan mamlakat sanaladi. Unga har yili 81 million 900 ming sayyoh tashrif buyuradi. Bu esa ayni damda Fransiya aholisidan ortiq demakdir. 1-aprelni jahonning ko'plab mamlakatlari kulgu kuni sifatida yaxshi biladi. Bu kunni bayram qilib nishonlash Fransiyada 1-chi bo'lib tashkil etilgan. Ya'ni 1-aprel hazil kunining vatani Fransiya hisoblanadi. Buni bilarsiz balkim, Fransiya va Angliyani yer osti yo'lagi bog'lab turadi. Aniqrog'i, mazkur ikki davlat yer ostidan yo'lak o'tgan va u mamlakatlarni bir-biri bilan bog'lab turadi. Tour de France velopoygalari Fransiyada har yili o'tkazib kelinadi. Ushbu poyga 3 hafta davom etib, ishtirokchilar 21 kun davomida 3600 km masofa yo'lni bosib o'tadilar. Amerikadagi mashhur ozodlik haykali Fransiya hukumati tomonidan Parijda yasalib, keyin bo'laklarga bo'linib, Amerika Qo'shma Shtatlariga kemada olib borilib, mustaqillik bayrami kuniga sovg'a qilingan. Fransiya vino yetishtirish bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinda turadi. Bu mamlakatda har kuni, e'tibor bering, 8 million butilka vino ishlab chiqariladi. Fransiya yadro quroli zaxirasi bo'yicha dunyoda 3-chi o'rinda turarkan.